Salom hammaga, Dahshat kanalini videolarini kutadigan o'zimizdan Dahshat obunachilarimiz. Bugun UFC'dagi eng sveji xabarlar, ya'ni Conor Twitter'dagi shubhali gapi, Habib YouTube bo'lmasligi va uni keyingi jangi haqida gaplashamiz. Ko'rasizlar, faqat yangi va eng so'nggi xabarlar. Shuning uchun yangi bo'lsangiz obuna va bu videoga layk etsangiz chiqmasa, men bo'lsa kichkinagina reklamadan keyin boshladim. Musofir yurtda yurgan hamyurtlarimiz diqqatiga sizlarga ishonchli bir xizmatni tavsiya qilaman. Moskvadan Toshkent avtobus 5000 rubl, Mercedes Sprinter 6000 rubl, yengil mashinalar 7000 rubl. Bundan tashqari, Tojikiston Xo'jand shahriga Dushanbega reysli ham bor. Dokumentingiz bo'lmasa ham, faqatgina pasport o'zi bilan ham olib ketishadi. Qozog'istonga ham kirdi chiqdi qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol borib olib kelishadi. Atigi 4000 rubl musofirlar uchun. Pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilinglar. Rus sportsmeni Anatoliy Malikin Konor Moskvada o'zini nima bunaqa tutganligi va uni MMA rivojiga qo'shgan hissasi haqida gapirib o'tdi. Konor juda ham ko'p gapiryapti, lekin u bizga jangchilarga MMA'da ko'p ishlashimizga yordam beryapti. Undan oldin asosiy janglarda jangchilarga kam pul to'lashgan. Hozirda umuman boshqacha pullar. Uning karyerasi boshida men unga hayrat bilan qaraganman. Uni har bitta qadamda kuzatganman. U MMA olamini ochdi. U haqida hatto mani kuchiga ham o'ylavordi. Bundan tashqari bu sportchi McGregor Moskvadagi gaplari Habib revansh jangi chaqirish uchun qilinayotganini aytib o'tdi. Bu rossiyalik jangchini fikriga qo'shilasizmi? Va revansh bo'ladimi yoki yo'qmi? Albatta fikrlarni kommentda qoldiringlar, hammasini o'qiyman. Justin Gaethje Conor qo'rqotgani haqida gapirib o'tdi. Justin Gaethje ko'ri Conor u bilan urushga qo'rqotgan ekan. Conor men bilan jangdan qo'rqyapti. Mening fikrimcha u oson g'alaba qidirmoqda. Chunki men bilan jangni tugatish faqat ikkita yo'li bor. Yoki men uni nokaut qilaman yoki u meni. Men uni Habib qilgandagi tez mag'lub qilmoqchi emasman. Men uni bo'yinni ham olmayman. Men uni stoykada urishga majburlardim. Undan keyin bo'lsa erkakka o'xshab bu jangni tugatardim. U ichidan mendan qo'rqayotganini maxsus qilmoq, deb aytib o'tdi Justin Gaethje. Albatta Justin Gaethjening gaplariga o'zingizlar fikrlaringizni bildiringlar. Buni aytayotgan sababi chunki Justin Gaethjening ham asosiy sohasi bu partner hisoblanadi. Shunga Conor mendan qo'rqadi deb o'ylayapti. Dana White Habib Nurmagomedov va Tony Ferguson jangi uyushtirilayotgani va u keyingi yil boshda bo'lishi haqida aytib o'tdi. Albatta 5-chi marotaba bu jang o'xshash kerak deb o'ylayman. McGregor bu jangga o'zining fikrini aytdi. U Habib yutadi deb aytayapti, kelishamiz. Jangni ko'rish qiziq bo'ladi albatta. Lekin mening fikrimcha Habib yutadi. Lekin bu yerda vaziyatga qarash kerak. Luboy odam luboy jangda g'olib bo'la oladi. Tony ham podarka emas, u juda ham stoyki. Mening fikrimcha Habib uni yutadi deb aytib o'tdi Conor McGregor. Bundan tashqari Alexey Kuchenko Habibni umuman yutib bo'lmaydi deb aytib o'tdi. Uni gaplari. Sizlar o'zingizlar hammasini ko'ryapsizlar. Unda umuman konkurentlar yo'q. Habib hamma janglarini arzigulik yutdi. McGregor yutdi, Poryeni ham mag'lub qildi. Uni vazn darajasida Habib yutadigan jangchini ko'rmayapman. Ferguson Habib uchun xavfli deyishyapti, lekin Fergusonning xavfli jihatini ko'rmayapman. Habib Tonyni osongina partnerga o'tkazib bemalol yutadi. Conor McGregor Twitter'da "Menda udarlar bor, key olib ket" deb yozdi. Albatta bu kimga atalgan nima? Uni jangi nahotki rasmiy e'lon qilindi. Sizlar bilan Dahshat kanali bo'ldi. Hamma kommentlarni pastda kutaman, aytib borib, promotor uchun addushi deb qolaman.